Zilgen beşincisi bende de. Şüntürülsün ki ameliyat akbarat vasıtaları muayyen iş yüzesinden sud muhakemesinin neticelerini aldığından başarat kılışke ya ki sudge başkaça tarzda tasir utkazışke basım utkazışke haklı emas. Ben şunlar sanırım. Basım utkazış diyen de ne bana nazarda tutuyapsılar. Ben bir jurnalist sıfatta bunu anık düşünmalıyım gerek. Şunu soru yapma. Yoxud, mana oddiy bir misol o'zimizda bo'ldi. Efekt uz adashmasam demak nimasi sayti deymizmi shu tizim xodimlarining blogerimizning o'sha Surxondaryoda borib sudga kirib bu xalq sudi xalq sudi haqiqatdan xalq sudi nomi ilgari xalq sudi edi. Hozirgi kunda qonun bo'yicha viloyat sudi tegishli sudlar nomi bilan yuritiladi. Lekin bu xalqning manfaatini ko'zlamayapti degan nuqtai nazar emas albatta. Nomi bor. Albatta, sudda buzilgan huquqlarni tiklash borasida murojaat qilinadi. To'g'ri, murojaat qilayotganlarimizning aksariyat holatlarini e'tiborga oladigan bo'lsak, ko'p holatlarda berilgan davolat qanoatlantirilyapti. Demoqchimizki, ular o'zlarini talab qilgan huquqlari sud orqali himoya qilinishini ta'minlanganini ko'rishyapti. Lekin qonunga asoslanmagan, tegishli dalillar bilan isbotlanmagan, mustahkamlanmagan davolar va boshqa murojaatlar albatta o'z navbatida qonunga zid bo'lganligi sababli yoki internet dalil bo'lmagani sababli qanoatlantirilmaydi. Men sizga so'rayotganim, biz sizga emas, sizga boshqa odamlar bosim qilayotgan bo'lishi mumkin. Buni to'g'ri tushuning. Oxirgi sudlarni ko'ryapmiz-da, biz konkret aytyapmiz, aniq ko'rsatyapmiz. Qanday qilib tergovchi bir paytni o'zida jabrlanuvchi bo'lishi mumkin? Bu JPKning falon moddasiga zid-ku deyapmiz. Yoki qanday qilib voqea sodir bo'lgan paytda voyaga yetmagan shaxsga nisbatan hech yo'q bitta vakil qatnashmayapti. Kamida 3 kishi bo'lishi kerak. Misol uchun psixolog bo'lishi kerak, o'qituvchisi yoki bir rasmiy vakili bo'lishi kerak, ota-onasimi balki bo'lishi kerak deyapmiz. Lekin unday ishlar bo'lmayapti. Keyinchalik unga katta voyaga yetganga nisbatan muomala qilinyapti. Vaholanki u voyaga yetmagan. Bu JBKni falon moddasi deb moddalarni sanayapmiz, ko'rsatyapmiz. Lekin bizga telefonlar bo'lyapti, sen sudga bosim o'tkazyapsan. Biz aytmayapmiz guvohni falonchi, biz o'zimiz jimgina o'tirib eshitib, ya'ni u kishi voyaga yetmagan ekan. Bu tergovchi ham guvoh bo'lib o'tyapti, ham jabrlanuvchi ekan. Qanday bo'ladi? Bu falon modda 75, 98 deb turib biz aytyapmiz. Uni bu qanday bosim qilib tushunasiz? Agar siz va boshqa sudyalar jurnalistni yoki OAV vakilini bosim so'zi ortida uni harakatini, faoliyatini cheklashga olib kelish kerak, olib keladigan bo'lsalar, ertaga biz qiynalamizda. To'g'ri, yopiq sudlar haqida men savol bermayman. Hali yopiq sudlar masalasi davlat siri degan narsani ortiga berkinishadi. Biz davlatga yoz degan. Nimalar aynan davlat siri? Mana bu yerga borma, deyish kerakmi, ko'rsatish kerak. Hali davlat siri ro'yxatini bermasdan turib istagan narsani davlat siriga aylantirishlari mumkin. Uni ro'yxatini shakllantirish kerak. Biz qiynalyapmiz. Hurmatli olib boruvchi. Qiynalyapmiz. Har bir narsaga hadiksirayapmiz. Ertaga bu mana bunaqa klassifikatsiya qilinib, sinflantirib, malakalantirib bizni ichkariga olib kirishlari mumkin emasmikin deb o'ylanib qolyapmiz. Bosim bizga emas yoki biz sizlarga emas. Biz voqelikni ko'rsatamiz, xolis ko'rsatishga harakat qilamiz. Lekin qandaydir prokuratura tomonidan bosim bo'layotgan bo'lishi mumkin. Men sudlarni shunday ko'raman, hurmatli olib boruvchi. O'rtadagi odam ular. Ulardan oldingi ishga ham daxl qila olmayapti. O'zlaridan keyingi ishga ham, masalaga ham aralasha olmayapti. Misol uchun tergovda ruhiy yoki jismoniy tazyiqlar, bosimlar ostida olingan iqrorlarni prokuror o'shani dastak qilib olyapti. U qanday olindi? Agar u qiynoqlar bilan tergov izolyatorlarida turli ko'rinishda olingan iqrorlarni ham qandaydir haqiqat deb qabul qilinyapti prokuror tomonidan. Yoki ijroga chiqqandan keyin bilasiz, majburiy ijro muddati 2 oy. Misol uchun sud noyabrda bo'ldi. Xo'p, mana boring ana yanvarda ijroga MIBga chiqarildi. Aprel keldi. MIB hali o'zini ijro o'sha sizlarni hukm yoki qarorlaringni ijro qilgani yo'q. Ya'ni men demoqchiman, sud o'zining ishini bilyapti.
Undan oldingi vaziyat ve undan keyingi vaziyatga u javobgar bo'lmayapti. To'g'ri aytdi, sudlar mustaqil, lekin qovi ham mustaqil. Va bu bosim va ta'sir o'tkazish so'zi bilan bizni faoliyatimiz cheklab qo'yapsizlarmi deb xavotirdaman. Bu ham haqida aytilgan emas. Shuning uchun hozirgi kunda biz ham shunga mas'ul qilib qo'yilganmiz. Qaysi ma'noda? Tergov organining yo'l qo'ygan kamchiliklarini oyda, chorakda o'tkaziladigan seminarlar qilyapmiz. Mana sudlar shaxsni harakatini tergov noto'g'ri kvalifikatsiya qilgan bo'lsa, malakalagan bo'lsa, uni o'sha xatoligini oyma-oy yoki chorakda bir marta yig'ib tergovchilarga seminar qilyapmiz. Hurmatli akalar, ukalar, mana shu yerda qonun shunaqa degan, sizlar xatolikka yo'l qo'ygansizlar, mana bu dalil noto'g'ri inobatga olgansiz degan masalalarni qilyapmiz. Va shu bilan bir qatorda tergov organi tomonidan yo'l qo'yilgan xatoliklar yuzasidan tushuntirma chiqaryapmiz. Bor bu masala. Bunga albatta biz ishni ko'rish jarayonida aniqlangan qonun buzilishga munosabat bildirishimiz kerak, to'g'ri. Xo'ja aka, aytdilar, Rishtonda seminar o'tkazdik, huquq sohasida. Lekin biz OAV vakillari Rishtonda press tur o'tkazdik. Janob prezident Rishtonga tashrif buyurganlarida sud binosini yaxshi bo'libdi deb e'tirof etdilar. U kishidan keyin biz press turda jurnalistlarni olib kirmoqchi bo'ldik u yerga. Mana qaranglar, sinovdan keyin bir ajoyib, muhtasham bir bino qurildi deb ko'rsatmoqchi edik. Million afsus, biz jurnalistlarni avtobusda bu yoqqa olib borganimizga, chunki bizni kiritishmadi. Shuning uchun ma'ruzachimizni fikrlarini erinmay tinglab, ozgina shu narsani ham e'tiborga olinglar. Bundan keyin jurnalist, mustaqil jurnalist yoki blogerlar sud zalini bu protsess nima? Shunchaki shunday imorat qurildi. Bu axir bitta sud, bitta instansiya masalasidan keyin ilk bor taqdim etilgan sud binosi edi. Biz uni ko'rsatmoqchi bo'ldik xolos. Demoqchi bo'lganim, shu darajada jurnalist va blogerlar shu darajada hayqish kerak emas. Axir o'zlaringiz necha marta hamkorlik qilaylik deyapsizlar. Hamkorlik qiladigan odam hech yo'q, uyini ko'rsatishi mumkin-ku. Mayli, to'g'ri aytyapsiz, u xalq uyi deyilmaydi hozir. Lekin xalqqa baribir mana bunday binolar qurildi deyish qiyin emas edi. Ya'ni Rishtondagi vaziyat ozgina ko'ngilni xira qildi. Shu narsani ham qayergadir qayd qilib qo'yishlarini so'raymiz.